Endi hozir ko'rsangiz, ko'chaga ko'rsangiz, alhamdulillah ro'molliklar ko'payib qoldi. Hijobliklar ko'payib qoldi, ko'zni quvontiradi. Lekin mana bu internet tarmoqlarda o'sha hijobli kiyib olgan, balkim ular ataylab kimni tomonidandir uyushtirilayotgandir, uni orqasidan pul berib qildirayotgan allaqanday bir fohishalarga, buzuq qalbida na xudosi bor, na oxiratdan qo'rqmaydigan bir qizlarga pul berib qildirilayotgandir, uni biz bilmaymiz. Hijoblilarni har tugul yomon ko'rsatishlik uchun qilinayotgandir, uni biz bilmaymiz. Dinni zarar uchun qilinayotgan biz bilmaymiz. Nima bo'lganda ham xudo bilib turibdi. Lekin hozir shunaqa qizlar ham Ertadan boshdagi tog'lari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha, men katta yigit bo'lib, Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, yordam beradi. İnşallah hijob kiyib olganda har xil o'yinlar o'sha internet tarmoqlarida o'g'il bolalar bilan quchoqlashib bir ali internetga tarqatayotganlar bor. Ular bizga ularni dindor deb o'ylamaymiz. Ular kimnidir qo'lidagi bir qo'g'irchoq. Yana bir kita chiqib qoptida har xil aliga arab o'yinlariga o'ynab o'zini butun ahvoli bir fohisha sifatda yana nima deydi biz karantinda shu ishni qiluvdik. Shunga savol beryapti o'sha iflosga savol beryapti. Siz o'zi nimadan qo'rqasiz desa, nimadan qo'rqaman? Hali nimadan qo'rqishligini ham bilmaydi. Kimdan qo'rqishligini? Siz to'g'risidagi qancha odamlar negativ masalan fikrlar bildiryapti, yomon salbiy munosabatlar bildiryaptisa, ular ishi menga qizig'i yo'q deyapti. Juda qizig'i bor. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlaridan avval yetgan biz bir mayitni ko'tarib o'tishdi. Ko'tarib qabristonga olib ketyapti. Orqadagi odamlar u odamni naqadar yaxshi ekanligi haqida gapirib ketishyapti. O'sha qabriston ketayotgan yaxshi odam edi, Alloh rahmat qilsin, undog'idi, mundog'idi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vojib bo'ldi dedilar. Yana birozdan keyin ikkinchi odamni ko'tarib o'tdi, orqasidagi ketayotgan odamlar uni yomon odamligini gapirib o'tishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vojib bo'ldi dedilar. Sahobiylar, ey Allohning rasuli, nima vojib bo'ldi dediz? Avvalgisiga ham vojib bo'ldi dediz, keyingisiga ham vojib bo'ldi. Avvalgi insonning yaxshiliklari haqida, yaxshi inson ekani haqida gapirib ketayotgandi. Vojib bo'ldi degani bu insonga jannat vojib bo'ldi dedim. Keyingisini esa yomonliklari, yomon inson ekanligi haqida gapirib ketayotgandi. Vojib bo'ldi degani unga do'zax vojib bo'ldi deganligim deganlar. U o'ylamasin bu odamlarni bu bildirayotgan fikrlari bularga nisbatan bu do'zaxiga hujjat bo'ladi. Ertaga bu fikrlar uni do'zaxga tiqadi. Chunki haqiqatda uni qilayotgan gaplari, uni o'zini tutishligi musulmonchilikka zarracha ham aloqasi yo'q. Umuman dindan umuman aloqasi yo'q. Bilmayman, qaysi sho'ring qurgur ertaga bunga uylanib kim uni xotin qiladi, men bilmayman. Lekin sho'ri quriydi kim xotinlikka olsa. Chunki bularni erini er o'rnida ham ko'rmaydi, odam deb hurmat ham qilmaydi, odamni munosabati ham bo'lmaydi.